Safargi she'rimiz mehribon dadajonlarimiz uchun. Bu she'rni albatta o'zlariga yuborib qo'ying. Ro'zg'or dardin bilmadim. Tashvishim o'yin ekan. Kech bo'lsa-da angladim. Dadamga qiyin ekan. Sira yayrab yurmagan. Yangi kiyim kiymagan, o'ziga dam bermagan dadamga qiyin ekan. Pul so'rashni bilganman, hatto talab qilganman. O'ynab, kulib yurganman, dadamga qiyin ekan. Faqat bizni o'ylagan, mehnat qilib tinmagan, birovdan kam qilmagan dadamga qiyin ekan. Ko'zimga yoshlar to'lar. Yaxshiyam bordir ular, quchoqlab olgim kelar. Dadamga qiyin ekan. Dadajon, hayotimda boringizga shukr. Sizni yaxshi ko'raman.